Assalomu alaykum, obunachilarimiz. 2026-yil 12-avgust chorshanba kuniga Azizbek akam joylariga keldik. Farg'ona viloyati Kirgili bozoridan обзор qilyapmiz. Chiroyli narsalar olib chiqib olib chiqibdilar. Xudo xohlasa, mana chiroyli qilib обзор qilib beramiz. Assalomu alaykum. Alaykum Azizbek aka, assalom. yaxshimisiz? Nodirbek, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Shukur, siz Kelayapsiz? qaysidan обзор qilishni boshlaymiz? Mana yangilarimizdan boshlaylik. Yangilardan. Mana birinchi ashyodan. Har xilidan olib chiqib qo'ydik. Мокко цвет dan, mana oqimizdan, mana ola bulasidan bor, mana Mokko, mana toqalarimiz bor. Ularidan bor, har xilidan. Narxlari o'sha 1,5 million so'm, vodiy bo'yicha доставка larimiz bepul. Taylarni ham bitta ko'rsatib berasizmi ochib? Mana taylari. Nodirbek aka bo'libdi. Taylari sondi. Taylari ham диски, orgikalari ham bor. PVC romkada. Gayka bo'ladi ekan. Eniga 90, uzunligi 210. Mana bular. Mana bular ham. Narxlari o'sha 1,5 million so'm, vodiy bo'ylab bo'yicha доставка miz доставка si ichida. bepul. Namangan, Andijon, Farg'ona mutlaqo bepul. Har xil цвет larda bor ekan, buyurtma qilsalaring. Mana. Xudo xohlasa, hali chiroyli qilib Mokko цвет imizdan mana Berishadi. ko'raverasiz. Bosh taraflari ham, комод chasi ham ochiladi. Bor berasizlar. Hamma yo'qlari kironka ekan. Bu Bosh streshni taraflari chiroyli. shilinmasligi uchun nima qilib qo'ydik. Mana olib tashlasang, mana joy joyida hamma yo'q. Ha, xo'p. Aytdi, tevasi shilinmasligi uchun nima qiluvdi? Ishqalanyapti-da. O'sha hisobiga xolos. Ha, keyin bunisini ko'ring, mana ikkita тумбочка si bilan kravati 170 ga 210. Taylari mana ko'rib oling. Hamma yo'g'i сетка, qatori kerak. Matraslari ortopedik. Toshkentniki. Ekan, Toshkentniki. Buni tortmalari Ikkita тумбочка si ham bor ekan. chiqadi. Joy nimaling hisobiga. Ikkita Bosh taraflariga ham e'tibor berasizlar. Tiniq holatda ekan. O'zi komplekt deydi, shkafiga ulimadi. Отдельно ham sotaveramiz. 2 million so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Eniga, uzunligiga necha? 170 ga 210. 170 ga 210 210. ekan. Narxini 2 million so'm, Vodiy vodiy bo'ylab bo'yicha доставка si доставка si bepul. bepul. Тумбочка kravati. Bunimiz bor, mana 180 ga 2 metr. Ikkita тумбочка si bilan. Buni ham ikkita тумбочка si ham bor ekan. E'tibor berasizlar. Mana taylari. Buniki ДСП. Taylari ham ДСП ekan. 3 4tasida bellamchisi bor ekan oyog'i. Gayka bo'lti oyoqlari ham. Buni narxi 1,5 million so'm, vodiy bo'yicha доставка miz Ikkita bepul. тумбочка si bilan 1,5 million so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida ekan. Bu shkafimiz bor. Shkaflari ham bor ekan. 140 ga 220. Bitta tomon полка. PVC romkada hamma yo'q. Bu 1 million so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Bu tomon вешалка. Keyin mana bu kravatimiz bor. 190 ga 87 eni. Ustidan shuni qoplab berganmiz mana taylari. PVC HD fanerani. Matraslari ham prujinali. Buni 1 million 200 ming so'm, vodiy bo'yicha доставка miz Bir bepul. Jup ekan, mana ikkinchi jupi. Hali e'tibor berasizlar. Bu ham PVC romkada qilingan. Mana bosh tomonlari аварийный qilib ishlangan burchak. Hozir съёмка qilyapti. Ha, bunimiz bor перхошка Yo'q, 70 ga 2 metr. Mana bitta tortma, 3 tadan 9 ta oyoq kiyim bemalol sig'adi. Vakuum moshina. Narxi 500 ming so'm qilib beramiz. Bu перхошка miz bor. 140 ga 2 metrli. Mana bu tomonda kiyimlar tagida nima ilgani joyimiz bor. Bu oyoq kiyim tergan joyimiz bor. Demak, bu narsalar qo'ysangiz bo'laveradi. Bunga ham mana вешалка bor. Bemalol kiyimlarni ilsangiz Полка si ham, bo'laveradi. Вешалка si ham bor ekan. Tayini ham, полка si ham bor ekan. Narxi nechi pul buni? Buni 900 ming so'm, jicha narxini tushirdik. Доставка miz bepul. Bunimiz bor mana. Bitta tomon полка. Nodirbek, ikkiga bo'linadi bu. O'rtasidan ikkiga bo'linadi. Olib Bu kirib tomon chiqqan qulay. Вешалка. Mana bir tarafi вешалка, bitta полка si ham bor. Keyin Tortmalari ham bor. Tortmalari bor. Mana. 140ga 210. Buni 1 700 000 so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Bunimiz yangi. Yangi bu, ishlamagan. Yangi ekan. Mana unimiz bor, 140ga 210. Bu tomon полка, mana tortmalari bor, hamma yoq joy joyida PVC коробка, akril. Mana. Ichlari ham kenggina. Ichlarini ham e'tibor berasizlar. Bitta полка, bitta вешалка si ham bor, tagida ham bitta полка si ham bor ekan. 140ga 210. Buni 1 200 000 so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Bu toqamiz, eniga 80, 180, 200 ming so'm narxi. Mana kravatimiz mana yoshi katta odamlar uchun 140ga 210, bitta тумбочка si bilan mana. Тумбочка lari ham ishlashi zo'r mexanizmlari. Matrasi ham zo'r ekan. Ортопедический. Taylari ham, Nodirbek, bir xil цвет da laminat buni ham tayi. Taylariga ham e'tibor berasizlar, laminat ekan taylari ham. Buni 1 100 000 so'm, vodiy bo'yicha доставка sini bepul qilib beramiz. Mana o'sha yana перхошка mizdan har xil цвет da olib chiqib qo'yganmiz. Eniga 70, bo'yiga 2 metr. 500 ming so'm qilib beramiz. Bularga доставка miz yo'q. Bu перхошка miz bor. 110ga 210. Mana uzun oyna tushgan, ko'rgan bo'lsangiz. Ichida qarang, ilgani mana вешалка li nima qilib qo'yilgan. Bu Toshkentniki. Toshkentniki bu. Laminat. Mana bitta tortma. Eshik. Полка si esdan chiqib qolibdi. Uni ham полка si bor. Buni 700 ming so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Bu toqamiz bor. Eniga 90, bo'yi 2 metr. Buni 600 ming so'm qilib beramiz. Qirg'oqlari ham yog'och ekan. Yog'ochdan. Bu 1,5ga 210 shkafimiz bor. Mana ko'rgan bo'lsangiz, вешалка, ikkita полка si bor. Bunimiz ham shunaqa xuddi. Ikkita полка, вешалка. Laminat. Buni 1 200 000 so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Mana tumbamiz 200 ming so'm. Bemalol yostiq, to'shak, ko'rpa nima qilsangiz bo'laveradi. Yig'siz bo'laveradi. Ikkinchi joyingizni ham обзор qilib olamiz. Ha, bo'ldi. Ikkinchi joylariga ham yetib keldik. Chiroyli narsalar olib U chiqib кровать i qo'yishdi. Bilan bu тумбочка sini olib chiqib qo'yganmiz. Ikkita тумбочка si bor ekan. Bu кровать i. U eniga 170, bo'yiga 2,5. Bosh taraflariga ham e'tibor berasizlar. Yaxshi holatda ekan. Urinmagan, matraslari yangi ekan, ортопедический. 200 ming. Buni narxi nechi pul? Buni narxi 1 300 000 so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Mana u колонка ni ko'ringlar. Российский колонка. 65-68 yillar. E'tibor berasizlar. Retro. Simfoniya stereo. Qog'ozli bo'ladi, lekin antikvar emas, u eksklyuziv narsa bu. Buni juppini 200 ming so'm qilib beramiz. 150 ming so'm. Biz obunachilarimiz uchun 200 mingga qo'yib yuboraveraylik. Ya 250 bo'lsa beramiz. 200 mingga hozir ko'pchilik telefon qilib so'rashyapti. Bermayapmiz. Bo'ldi, aka. 250 ming ekan. Balatini. Bu венгерский кровать. Mana figurali ishlangan o'sha кровать imiz. Eniga 80, bo'yiga 195. Курчевой da bo'ladi. Buni 1,5 million so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Mana unimiz mana Bolgariyada ishlab chiqarilgan Avgust Popov. Eniga 83, bo'yiga 190 bo'ladi. Bu ham курчевой da 1 200 000 so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Mana 10 tali stol ustulimiz. Stolning размер i 2 metr, eniga 110. Mana stullarini ko'rib olaverasiz, Nodirbek, hamma joy joyida. Yangidek turibdi. Toshkent firma. Oyoqlari ham mana figurali ishlangan. Gayka bolti. Bu ustilariga ham e'tibor berasizlar. Tana holati turibdi. Bu naqshlariga ham bittama-bitta обзор qilib beraveramiz. Mana Shilingan, bularni ham uringan ko'rib joylari olaversin. yo'q ekan. Mana tiniq holatda turibdi. Hamma yoq joy-joyida. Narxi 2,5 million so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Namangan, Andijon, Farg'ona. 10 tali ekan, bu 6 taligi ham bor ekan. Bu oltitaligimiz 1,60ga 1 metr. Stolning размер i. Oltita stul. Tevalar laminat ekan. Bu ham oyoqlari mana chiroyli bo'lib ishlangan. Gayka boltda bu Oyoqlari ham. Gayka bolti ekan. Bu 1 400 000 so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Bemalol bizga murojaat qilaveringlar. Eski mebellaring bo'lsa ham sotib olaveramiz, sotaveramiz. Telefon nomerimiz 90 530 63 88. Rahmat, sog' bo'linglar. Telefonlar pastda qoldiramiz. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar.